Do'stlar, hammaga salom. Mana kech bo'lmasdan, kech bo'lganiga qaramasdan odamlar hali aksiya bo'layotgani uchun juda ham hali odam gavjum. Hamma odamlar kelishyapti, ko'rishyapti. Mana qanaqa texnika kerak bo'lsa, qanaqa бытовой texnika kerak bo'lsa, hammasidan bor. Uyga qo'yiladigan, mana qishda ishlatiladigan radiatordan boshlab, o мелкий texnika, mana микроволновка deysizmi yoki chopper, blender, mikser, hammasidan mana bor. Холодильник larni mana Samsung modellari ham, masalan, RB 37 500 549 modellari. Также Samsung, Artel, nima texnika kerak bo'lsa, hammasidan bor. Mana do'kon ochgan akalarga mana холодильник lar, мороженое холодильник 4 million so'mdan. Mana bularni ko'rsangiz bo'ladi. Uyga mana uchastkada turadiganlarga olsa bo'ladi. Go'sht solgan 3 million 200 ming so'mdan turibdi bular. Kirmoshina kerak bo'lsa, kirmoshina, витринный холодильник lar hammasidan bor. Nima texnika kerak bo'lsa, mana bu yerda hozir aksiya 3 kun bo'ladi. 3 kun mobaynida kelib bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Indeksda hozir aksiyani удар bo'lyapti lekin. Shoshilinglar, do'stlar. Bunaqa zo'r chegirmali narx 3 kun bo'lar ekan.